Agarda aynan sizni yuzingizga to'g'ri keladigan kremlar ketma-ketligi bilan tanishtirishimni xohlasangiz, Directga murojaat qiling. Sababi yuz teri sifatini yaxshilash uchun nafaqat kosmetologik muolajalar, uy parvarishi ham juda muhim hisoblanadi. Ana endi hamma teri uchun mos keladigan kremlar ketma-ketligi bilan tanishtiraman. Birinchi navbatda, agar yuzingiz juda quruq va allergik yuz bo'ladigan bo'lsa, aynan sizni yuzingizga pH formuladagi Sos Repair krem to'g'ri keladi va bu kremni 2 mahal surish tavsiya etiladi va ko'z atrofiga Sos Ea kremini tavsiya etaman. Agarda yuzingiz yog'li, husnbuzarlarga boy bo'ladigan bo'lsa, sizni yuzingizga pH formuladagi Spot On kremi to'g'ri keladi va bu kremni kechki payt bir mahal aynan toshmalariga surishni tavsiya etaman. Agarda yuzingizda poralar kengaygan bo'lsa, sizni yuzingizga Dermabrasion kremi to'g'ri keladi va bu krem yuzingizni o'lik hujayralardan tozalaydi, yuzingizni yoshartiradi va kollagenlarni stimulyatsiya qiladi. Agarda yuzingizda dog'lar bo'lib va sepkillar kuzatilayotgan bo'lsa, sizni yuzingizga pH formuladagi Melanaborat to'g'ri keladi. Va albatta doim takror tavsiya etadigan quyoshdan saqlovchi kremlarni doimiy yil 12 oy surishni tavsiya etaman.